Biznesingizni rivojlantirish uchun moliyaviy hamkor qidiryapsizmi? Unda bu video faqat siz uchun. O'zavtosanoat lizing kompaniyasi 100% davlat ulushidagi lizing kompaniya hisoblanadi. Biz 2007-yildan buyon moliya bozorida faoliyat yuritib, jismoniy shaxslar, yuridik shaxslar va yakka tadbirkorlar uchun lizing va ijara xizmatlarini taklif qilib kelmoqdamiz. Biz bilan tuzadigan barcha kelishuv va shartnomalar rasmiy hujjatlar asosida tuziladi. Qolaversa, har bir mijozimizga alohida e'tibor qaratamiz va ularga eng qulay bo'lgan shartlarda ijara va lizing xizmatlarini ko'rsatamiz. Bugungi kunga qadar 2,5 mingdan ortiq mijozlar bizni tanlashdi va 10 mingdan ziyod ko'chmas mulklar, maxsus texnikalar, transport vositalari ijara va lizing asosida xarid qilishdi. Bizning hamkorlarimiz Isuzu, MAN, Howo, Gazel, Doosan, XMG, Hyundai va shu kabi jahon tanigan brendlardir. Xususan, Samavto korxonasi bilan hamkorlikda Isuzu yuk avtomobillari va pikaplari bo'yicha aksiya e'lon qildik. Ushbu aksiya doirasida siz ushbu transport vositalarini imtiyozli narxlarda lizingga va ijaraga xarid qilishingiz mumkin. Birinchi murojaat qilgan 20 ta mijozimizga transport vositasini rasmiylashtirish bilan bog'liq xarajatlardan 1 million 300 ming so'm chegirma beramiz. Batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, hoziroq bizga murojaat qiling.